Do'stlar, hammaga salom. Men sizlarni bugun O'zbekistondagi eng katta Optum velosiped bazasiga olib boraman. O'zim ham bir paytlar mana shu joyda ishlaganman. Bu joydagi ko'pchilik menga qadrdon bo'lib qolgan va sizlarga ham ularni tanishtirib o'taman va eng arzon velosiped narxlarini ham ma'lum qilaman. Videoni kuzatishda davom eting. Hamma bo'lsam ketdik. Obunachilarimiz uchun lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsak, Toshkentdan Chustga kiraverishda Kitob Qaysovoy bor. Kitob Qaysovoydan chapga burilishda Jon Namangan, ya'ni Vodiydan kelaveradigan obunachilarimiz uchun lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsak, Kitob Qaysovoyga yetmasdan oldin belgidan o'ng qo'lga burilasiz. Qaysovoydan burilganingizdan keyin 100 metr tepaga chiqasiz. Beton uzilgan joy bor va chap tomonga qarasangiz maket bor va shu joy Chust Velo Comfort. Do'stlar, manzilni tushundingiz deb o'ylayman. Mana shu velosipedning katta maketi oldidan kiriladi va hammaga tushunarli bo'lgan joyda joylashgan. Endi sekin hozir ichkariga kirib boramiz va birma-bir tanishamiz, qanaqa o'zgarishlar bo'lgan. Men kelmaganimga 3 yilcha bo'lib qoldi bu joyga. Birgalikda kuzatamiz ichkarida qanaqa o'zgarishlar bo'lgan, biz ishlayotgan paytda qanaqa bo'lgan va hozir qanaqa, hammasini birma-bir tushuntirib o'tib ketaman sizlarga. Demak, do'stlar, biz kirib keldik Chust Velo Comfort ichiga. Mana shu birinchi xonada, o'sha qorovul xona edi, o'sha paytlar men ishlayotgan paytlar. Hozir ham shunaqa ekan. Demak, do'stlar, Chust Velo Comfort bazasi asosan Germaniyadan Optum velosipedlarni olib kelishadi. Shunisi bilan mashhur. Lekin mana bunaqa yangi velosiped so'ragan mijozlar uchun ham yo'q emas ekan. Mana bu joyda 20, 24 va 26 razmerdagi velosipedlarni ko'rishimiz mumkin. Hammasi yangi veliklar va mana bu joyda o'ziga xos 3 g'ildirakli deymizmi, mana shunaqa velosipedlar ham bor. Mana shunaqa har xil assortimentlarni qilib qo'yishibdi. Qoyil, o'zgarishlar zo'r va mana bu joyda Sardor akamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? O'sha 2 yil, 3 yil oldin ketayotganimda ham aka telefonda nimadir ishlarni qilib yuruvdingiz. Seni tomosha qilib o'tiribman mana. Dam olishlar qalay bo'ldi aka? Qirg'izistonga borib keldik, dam olishlar zo'r bo'ldi. Aka, yana o'zgarish lekin sizda yo'q. O'sha Sardor akamiz. Men 2 soat bo'ldi yaqin o'tirganim. Yo'q. Hamma tanisa kerak shu odamni. Tomosha qilib turdim. Aka, nima gap? Tinch aka, mana shu bazani bugun obzor qilishga keluvdim. O'zim ham bir vaqtlar sizlar bilan bilasiz, ishlaganman va qanaqa o'zgarishlar bo'lgan, nima yangiliklar, shuni bilish uchun YouTube'ga O'zbekiston aholisiga ko'rsatish uchun keldim. Sardor aka, bo'lmasam Instagramda ko'ryapmiz, mana shu mikrofonni sizga taqib qo'yay. Bora mikrofonni ya. Instagram Siz bekordan-bekor kelmabsiz, oldimganmiz. Aka, nima gap? aka, Instagramda ko'ryapmiz, YouTube'larda hamma 600 ming, 650 ming deb zo'r veliklarni qo'yib, aksiya qilib tashyapti. Sizlarda qanaqa yangiliklar? Sizlarda ham bormi? Nimaga sizlar qo'ymayapsizlar shunaqa narsa? Aka, menda aksiya bor, lekin uni Telegram gruppamizga qo'yib boramiz. Mana shu qatorda misol olganda, mana shu qatorda 600 ming so'mdan 800 ming so'mgacha bor. Bu narsalarni biz hammasini Telegramga qo'yamiz, narxigacha, rasmigacha qo'yamiz. Bu bir. Ikkinchi masala uka, misol 600 minglik velosipedni minadigan, mening uchun mijoz kelib o'zlari ko'rib, minib ko'rsa, u nursiga a'lo nur. Demakki 600 ming bo'lgandan keyin narxiga hammasi yarasha bo'ladi. Kelib ko'rib minishsa, u boshqacha narsa bo'ladi. Misol 800 ming so'mlik velosipedni olmoqchi bo'lsa, boshqa velosipedni ko'rsa, boshqa velosipedga qiziqib, boshqa narsani olishlari mumkin. Sizlarda qanchada bir yuklar kelib turadi Germaniyadan? Ko'pchilikka qiziq. Endi bizga har xil paytda keladi. Biz misol bu yoqda yengillab qolsa, kelaveradi yuk. Velosiped tugab qolsa, yo'q, velosiped tugamaydi. Velosiped bizda tugamaydi. Velosiped bizda tugamaydi. Hammasidan bor. Keyin shu klientlar mijozlarimizni xohlagan velosipedidan bor. Mana shu qatorda misol mana shu olganda 600 mingdan 800 ming so'mgacha bor. Ikkinchi qatorimiz uka. Ikkinchi qatorimizda misol 900 mingdan 1 milliongacha bor. Har xil yangisiga qarab, holatiga qarab, mexanizmlariga qarab har xilidan bor uka. Endi hozir misol tasvirga olyaptilar, men aytib turibman, mana aylanib ko'rib olishlari mumkin. Har xil variantda bor. Hozir Sardor aka, bilamiz, odamlarimiz vaqtlari ziq, hammamizda ham shunaqa holat. Shuning uchun tez tanishtirib o'tib ketaveramiz. Qaysi qatorda qanaqa velosipedlar bor? Ko'ryapmizki, bu menimcha oyoq tormoz bo'lsa kerak. Bu oyoq tormoz. Mana shu qator hammasi oyoq tormoz. Rameligi bor, orasi ochig'i bor. Misol olganda 3 talik skorost, 3 talik skorost tormozi qo'lda bor. Modellari bular har xil. Puli ham har xil. Bular misol 1 million so'mdan boshlanadi bular. 1 milliondan boshlab, misol mana shu yerda 1,5 million so'mgacha. Narxi har xil. Ramasi temir, alyumin, skorostlari 3 talik, 5 talik, 8 talik,
Holatda yangi eskiligiga qarab. Har xil narxlarda. Misol, mana buni olsalar hozir bu qatorga o'tamiz, bu qatorni ham ko'ramiz. Xo'p, demak, ikkinchi qatorga o'tamiz. Bu Ha. qatorda ko'ryapmizki, Mana bu qatorda mana o'zi qo'l tormiz, ha, o'zi ishlagansiz, bilasiz nima qanaqa narsaligini. Aha. Bular sportivniy varianti. Mhm. So rameligi bor, orasi ochiqi bor, amortizatorligi bor, rul 8 holatligi bor, to'g'ri holatda mana har xil variant. Tushunmaganlar uchun bitta tushuntirib o'tib ketaman. O'zim ham o'sha payt ishlaganman. Bu farq shundaki, bu qatorda ko'pi mana tormizi oyoqda bo'ladi, qo'lda ham bo'ladi, faqat bu o'sha oldi balonni to'xtatish uchun. Endi asosan bilamizki, bizda o'sha orqa balonni to'xtatish uchun ishlatiladi va bu oyoqda tormoz beriladi. Bu tomonda esa hammasi Qo'l tormozi. zamonaviyroq desak bo'ladi bu tomonni. Qo'lda tormoz beriladi va qo'lda o'sha skorost deyiladi. O'shalari bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Mana shunaqasi. Sardor aka yana ham yaxshiroq hozir tushuntirib berib o'tib ketadilar. Misol mana bu ramali alyumin. Alyumin deganda velosiped yengil hisoblanadi. Aha. Yengil narsa. Misol mana shu velosipedimizda 21 ta skorosti bor. 21 ta. 21 ta skorosti bor. Mhm. Oldi amortizatorlik, sizenida amortizatori bor. O'ta qulay, chiqib tushishga ham, minishga ham. Bu uzoq masofani velosiped ulug'bek. Bu har xil yo'llarda ham qiynalmaydi odam. Uzoq masofani velosiped. Mhm. Endi shunga o'xshash narsa bu, mana shunda ramaligi mana. Ha. Hamma har xil mayda, kimda ramali, kimda ramasiz. Mhm. Yuradigan yo'liga qarab chiqishga qulay bo'ladigan holati mana shular bor. Bularning narxini aytib o'tmadingiz. Bularning narxi 1 million 200 ming so'mdan boshlanadi har xil variantda. Aha. Misol uchun bittasini aytib o'tib ketaylik. Odamlar qiziqadi. Biz hozir общий aytib o'tib ketyapmiz. Mana shu velosipedni misol uchun men olmoqchi bo'lsam, Ha. menga yoqdi deylik. Bu Ha. qancha narxi? O'shani aytib o'tib keting. Bu velosipedning narxi 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. Kelishadigan joyi bor. Xo'p, kelishadigan joyini ham bitta aytib o'tib keting. Mana shu YouTube'da ko'radigan insonlar uchun. Buni Oxiri kelishadigan joyi, oxiri bo'ladigan joyi 1 million 100 ga beraman. 1 million 100 ming so'mga Ha. berasiz. Bizning Kelishamiz. nomimizdan kelib. Ulug'bekning nomidan Ulug'bekga ko'rib keldim, videoda keldim deganlar uchun shunaqa. Mana Bu sizlarga alohida degani narx bu mana shu bilan. mana shu qator bunaqa narx degani emas. Bu yo'q, mana shu har xil, velosipedni o'zi. Именно mana shu velosipedni so'radingiz, men sizga aytdim. Bu yerda orasida har xil velosipedlar bor. Mana eslab qolinglar, mana shu velosipedni. Xo'p, 4-qatorda turibdi. Shu kirib kelishingiz bilan 4-qatorda turibdi. Tezroq kelib mana shu velosipedni olinglar, 1 million 100 ming so'm. Men bunaqa narxni oldin ko'rmagandim lekin. Ha. Yana ham Endi bu o'zgarish. yerda har xil narxda bor-da. Aha. Endi siz bittasini so'radingiz, bittasini aytdim. Bu qatorimizda har xil narxda. Aha. Har xil variantda. Mana bunisi ham Rangi har xil. ko'pchilikka ko'ringanda boshqacha ko'rindi. Bunisi Ha. qanaqa narxi? Bu 26 razmerimiz. Ha, sal kichikroq Ha. razmerda. 26 bo'yi razmer pastroq qo'llarga. Mhm. Bu ham sportivniy variant. Aha. 1 million 400 ming so'm. Buni ham kelishtirib beramiz. Bo'ldi. 1 million 400 ming kelishiladi. Shunaqa. Bu mana qo'lda amortizatorlari, hamma narsasi bor. Sportivniy variantda. Endi bulardan ham yaxshi, bulardan ham yangi modellari bor. Aha. Mana bu yoqda. Bu yo'qlar borgan sari tepaga Ha. ko'tarilib Burada ketaveradi. ko'pincha misol akalarimiz so'radi, o'rtasida ramasi bo'lsin bizga deyishadi. Mana shu ramali qatorimiz. Ha. Ha. Murskoy deb qo'yishadi. Murskoy. Mhm. Endi ramalik mana. Mhm. Bu yerda ham narxlar har xil. Mana bu tepaga ilib qo'yilgan velosipedlar qanaqa? Bular ham yangi model. Bular ham har xil narxda. Bular mana bular chust o'ziniki, Omad to'g'rimi? Comfort, Chust ha. Omad Comfort. Mana shu Made in O'zbekiston. Shunaqa. Yangi kafolatlari ham bo'lardi. 6 oy hozirgacha 6 oy kafolati bor. Bor. Mana shu yangi chust Omad Comfortlari. Hop, demak, do'stlar, mana bu joyda Sardor aka bu yoqda oldinlari rasmga olib Telegramga joylardik. Hozir ham shunaqa. Hozir ham xuddi shunday o'zgargan emas. Aha. Bir xil holatda. Mana shu yerda rasmga olamiz, gruppaga joylaymiz. Shu bu mijozlarimiz qiynalmasligi uchun har xil holatda olib turib gruppaga qo'yamiz narxi bilan bemalol shu yerdan ko'p tanlashadi. Telegramga ham bemalol kirib, o'sha narx-navosini Endi bilib mana yerda savdolashlaring mumkin. hali Endi bu qatorga o'tamiz. hali aytib o'tganimdek, mana holati yaxshilari bu yoqda. Ha. Ha. Eng zo'rlari shu qatorda, Mana to'g'rimi? shu yerda eng holati yaxshi zo'rlari, Mhm. oyoq tormozligi, sportivniysi, har xil variantdagisi shu yerda. Hammasi Hamma baribir temir, narxga borib taqaladi. Narxi Hammasi qancha? yangi eskiligiga boradi. Mhm. Yangi eskiligiga, holatiga qarab turib narx chiqadi bular. Bular nisbatan kamroq minilgan. Ha, bular kamroq minilgan, holati yangi pashti. Summasi qanchadan qanchagacha bu qatorni? Summasi har xil bu yerda. 1,5 milliondan boshlab 2,5 million so'mgacha bor. Har xil Mhm. variantda bu yerda. Xo'p, bu Mana shu tomonchi. qator. Endi bu qatorimiz 26.
Aha. Bolalar uchun 26 qator. Bu yerda ham xuddi shunaqa, narxlari har xil, fasonlari ham har xil, ramali, ramasiz har xil variantda. Bularning narxiga keladigan bo'lsak, 1 million 200 ming so'mdan boshlab 1,5 million so'mgacha bor. Bu ham xuddi shunday yangisiga qarab. Hop. Bu yoqda ham xuddi shunaqa. Ha, shunaqa. Bir xil. Mana bu sal boshqacharoq ekan. Ko'p charxli. O'zi bunaqasi kamdan kam uchratamiz. Mana shu velosipedni sal obzor qilib bersangiz Mackenzini, Sardor aka. Bu 26 Mhm. ochiq ramali, chiqib tushishga qulay. Aha. Mackenzie o'ti, sportniy variant, tormozi qo'lda, o'ta yengil velosiped. Mhm. Buni narxi qancha? Buni narxi 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. Kelishadigan joyi bor ozgina. Hozir raqamlarni ham qoldiramiz. Hurmatli o'sha biz YouTube'da kuzatayotgan insonlarga raqamlar pastda doimiy yozib qo'yamiz va Sardor aka yana bitta narsa sizlarni qiynaydi. Ko'pchilik kechqurun ham telefon qilgan ekan deb eshitganman. O'sha 1-2larda ham ish vaqti o'zi sizlarda nechadan nechaga? Bizning ish vaqti Ulug'bek ertalab soat 8:00 dan boshlab, Aha. do'kon ish yurgizadigan paytimiz 18:00 gacha. Ha, 8 Bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Endi Telegram gruppaniki bor, u Telegram gruppa u adminga chiqadi. Admin 21:00 gacha. Любой savolingizga javob beradi. Dastavka xizmatlari ham bor sizlarda. Dastavka xizmati boshqa viloyatlarga. Dastavka xizmati yaxshi eslatdingiz. Dastavka xizmati kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Qaysi viloyat bo'lsa, o'sha masofasi uzoqligiga qarab kelishilgan holatda xudo xohlasa yetkazib beramiz. Sizni kelganingizdan biz mamnunmiz, xursandmiz. Rahmat. Kutmagandim lekin to'g'risi. Hozir video ko'rayotgandim, o'zi kirib keldi to'satdan. Men bag'oyat xursand bo'ldim lekin. Biz ham ko'rib xursand bo'ldik. Chus komfortli yangiliklar ko'p ekan. Keyin shanba, yakshanba kuni ham sizlarda ishlanadimi? Bizda dam olish kuni yo'q. Başlayib bo'ldi. O'sha 8 dan 18:00 gacha ish. Har kuni shanba, yakshanba ham bemalol kelsa bo'ladi. Shunaqa. Kelasizlar. Dam olish kuniga to'g'rilab ham kelaveradi. Bemalol kelib, ko'rib, minib olishaveradi. Hammasini kelishtirgan narxda xudo xolasa kelishtirib chiroyli qilib xursand qilib jo'natib yuboramiz. Ulug'bek, yana bir bor sizga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana aylanishdan kelib turing. Biz xursand bo'ldik, aka. Sog' bo'ling. Rahmat aka. Butun O'zbekistonda mana shu Chust shahriga, Namangan viloyati Chust shahriga mana shu bazamizga taklif etamiz. Optim velosipedlar bir-biridan o'sha zo'r ko'rib turibsizlar. Endi hammasini obzor qilishga vaqt ham ko'p ketadi va Sardor aka sizlarni mana shu yerda kutib oladilar. Hammani bazamizda kutib qolamiz.